Assalomu alaykum aziz muxlis. Aktrisa va bloger Zarina Yo'ldoshevani hazilomuz videolaridan ko'pchilik tashvishsiz va muammolardan xoli qiz deb o'ylaydi. Ammo endigina 25 yoshni qarshilagan Zarina Yo'ldosheva bolalikdan qiyinchiliklarda o'sdi. 6 yoshida Zarina Yo'ldosheva tirik yetim bo'ldi. Avvaliga otasi, keyin esa onasidan ayrildi. Zarinaning aytishicha, singlisi 2 yosh, ukasi esa 4 yosh edi. Ota-onasining o'limidan so'ng qarindoshlari mehribonlik uyiga topshirib yuborishgan. Zarinani oilasida san'atga taalluqli odam yo'q. Zarinani aktrisalikka qadam qo'yishiga mehribonlik uyidagi raqs to'garagi sabab bo'lgan. U 6 yoshidan beri raqs bilan shug'ullanib keladi. 16 yoshida mehribonlik uyini tark etgan Zarina san'at va madaniyat oliygohida o'qiydi. Kunlarning birida Yulduz Usmonovaning Istiqlol san'at saroyida konsert berayotganini eshitib qoladi. Shunda dugonalari bilan konsertga tayyorgarlik jarayoniga kirib qoladi. Yulduz Usmonovaning Sanamgina qo'shig'iga bir chekkada maroq bilan raqsga tushayotganda Yulduz Usmonova uni ko'rib qoladi va Istiqlol san'at saroyida shu qo'shig'iga yakka o'zi raqsga tushib berishini taklif qiladi. Bundan Zarina hayajonlanadi va rozi bo'ladi. Konsert o'tgandan so'ng Yulduz Usmonovaning ma'muri telefon qiladi. Katta bir aktrisa klipiga kelolmay qolganini aytadi. Shu rolga Zarinani taklif qilishadi. Zarina o'zida xursand bo'lib, Yulduz Usmonovaning klipida suratga tushadi. Klip ommaga taqdim etiladi. Zarina Yo'ldosheva bir kunda ichida haqiqiy yulduzga aylanib qolgandek. Ertalab ko'zlarimni ochib ko'chaga chiqishim bilan hamma meni qo'li bilan ko'rsatdi. Albatta bu menga juda yoqardi. Shundan so'ng ketma-ket kliplar, seriallar, kinolar, vaynlarga taklif bo'la boshladi. Alhamdulillah, hozirda 25 yoshman. O'zimning mashinam, uyim bor. Singlimni yakka o'zim ishlab turmushga uzatdim. To'y qilish oddiygina bir qizga oson bo'lmadi albatta. Ammo yetkazganiga shukr. Zarina Yo'ldosheva qachon turmushga chiqishini aytib o'tdi. Singlimdan qutuldim. Uni juda yaxshi yerga uzatdim. O'zimning uyim bor, lekin ukam ham ishlab qoldi. Ukamga yaxshigina uy-joy qilib uylantirganimdan so'ng o'zim ham turmushga chiqaman albatta. O'zingizga uyni nima keragi bor, ukangizga berib ketsangiz bo'lmaydimi degan savollar juda ko'p bo'ladi. Men o'ylaymanki, albatta qiz bolani o'zi bemalol kirib keladigan uyi bo'lish kerak. Avvaliga ukamga uy olaman, keyin esa o'zim turmushga chiqaman, deydi Zarina Yo'ldosheva. Aziz muxlis, kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Shou biznes olamidagi eng so'nggi yangiliklarni faqatgina biz